Sebepçisi ham mana shu Muhriddin degan shoirimiz bu. Aslida dadamdan hozir eshitdingizlar, dadamdan otxon bilan shu Xorazmga borib, endi sizdan ham ustoz, sizdan ham otxon olaman deyapti. Mana bilan omadini bersin, san'atini san'at, ovozini ovoz. Shu ham shu yaxshi kunlaringizda xizmat qilsin. Endi ustalarga to'ylar muborak bo'lsin. Mana shu sunnatini yetirgan ekan, shu o'g'rilarimiz buzilmasdan Xudo xolasa nasib qilsa shu farz to'ylarni yetirsin Xudoyim. Shu bir elga yurta bir yaxshi insonlar kerak, bir elga yurta kerak bir yaxshi insonlar bo'lib yetishsin shu nevarachalar. Ham shu yaxshi kunlarda sizlar ham yaxshi kun deb kelib o'tiribsizlar, yaxshi niyatlaringizni yetinglar, shu yaxshi kun deb ko'rish nasib qilsin. Sog' omon bo'linglar.